Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar hamda kanalimiz obunachilari. Biz videolarimiz o'tkazib yubormasdan ko'radigan obunachilarimiz va like ayamay bosadigan obunachilar. Bugun mana sizlarga ozgina mollarga o't, mol boqish uchun o't haqida, buni yem desa ham bo'ladi, senaj haqida ozgina ma'lumot berib o'tamiz. Bu senaj haqiqiy yem ekan, endi mollarga bersanglar xudo xohlasa chiroyli bo'lib semirib semirtirar ekan. Yemaganda senaj biz olganligimiz uchun, senaj olganligimiz uchun sizlarga ham videoga olib bilmaganlar uchun bildirgani ko'rsatmoqchiman. Senajlar hozir uji o'rilishni boshladi, shuning uchun paya berayotgan, somon berayotgan akalarga, boshqalarga mana shu sinajda sizlarga tavsiya qilib qolaman. Bu reklama qilish emas. Reklama qilganimizda agar sinaj sotuvchini telefon nomerlarini qo'yib qo'yardik. Bu reklama qilish emas. Prosta sizlarga shuni bilmaganlar uchun bildirgani videoga olib ko'rsatdim. Agar videomiz yoqsa like bosib qo'yasizlar, yoqmasa dislike bosib qo'yasizlar. Kanalimizda yangilar, kanalimizga obuna bo'lib bizni qo'llab-quvvatlashda davom etib tursanglar, sizlarga nimalar kerak bo'lsa, sizlarga nimalar qiziq bo'lsa, shu narsalarni videoga olib iloji boricha chiroyli qilib chiqarishga harakat qilamiz. Aziz yurtdoshlar, kanalimizda yangilar, ekranni o'ng tarafda qizil harfda podpisatsiya tugmachasi turadi. Shuni bir marta bossanglar kanalimizga obuna bo'lasizlar va biz qo'yib borayotgan videolar sizlarga birinchilardan borib turadi va sizlar birinchilardan ko'rib borish huquqiga muyassar bo'lasizlar. Aziz yurtdoshlar, kimga nimalar qiziq, kimga nimalar kerak bo'lsa, o'z fikringizni kommentariyaga yozib qo'ysanglar, keyingi videolarimizda sizlar so'ragan narsalarni videoga olib, qo'ldan kelgancha chiqarishga harakat qilamiz. Qani bo'lmasa, videomizni aziz yurtdoshlar, mollarga o'tgani senaj. Bu senajimiz hozir ko'rsatamiz mana yaqinda. Arpa aralashgan ekan bunga. Shu bir sepi 2 millionga keldi mana. Uyimizga. 2 millionga uyga keldi sinash. Arpa aralashgan, o'rilgan, mayda. Arpa aralashmagani 2,5 million bo'lyapti deyishyapti. Haqiqiy yem mana sinaj. Ol. Bundaqadan ikkita bo'lsa kelar ekan bir persep sinaj. Bu sal arzonroq ekan bu sinajni. Bundaqa joyda kavlab mana ko'msa bo'lar ekan salafan qo'yib. Salafan qo'yiladi, endi bu yoq silyos edi, silyos tugadi. Ozgina qoldi. Ana sinaj to'kilgan holati mayin ekan, xudo xohlasa mana yemli. Nam, mana nam holatda tepalari hali oftobda sal qurib qolibdi. Mana bo'lmasa doni mana. Mana doni. Millionga tushdi bu beda somon keyin.
buğdayda. Arpa ham bor ekan ichida. Senajda yeyishini ko'ringlar mollarni mana. Yaxshi yapti. Bu mollar senaj nimaligini bilmaydi bular. Umuman yemagan bunaqa o't. Men birinchi yeyishi. Hammasiga solib mana yeyapti hammasi. Mana bunisi. Mana yeyapti, og'zini to'ldirib yeyapti. Endi bunisi mana. Buyam yeyapti mana. Ko'rib turibsizlar mana. Hammasi mana. Kavshani hammasi yeyapti. Sinash. Tarkibida bug'doy, beda, arpa bor ekan. Oldi semirtiradi bug'doy. Ishib-ishib katta-katta bo'lib ketar ekan. Qiziganida. Haqiqiy senaj bug'doyda o'zi bo'lar ekan, qujicha qimmatroq bo'lar ekan. Bizkida 3 xil aralashma. Haqiqiy emas bu. Shuning uchun 2 millionga keldi. Haqiqiy senajlar 2,5 million sotilyapti ekan. Yo'l kirasidan tashqari 2,5 million sotilyapti ekan haqiqiy senaj. Mana yeyishini ko'ringlar o'zingizlar. Umuman bu mollar senaj yemagan, yaxshi yeydi ekan lekin mana. Mana. Yeyishar ekan. Uni undagi somonlardan ko'ra shu senajlar yaxshi ekan mana, yemlik, chiroyli. Molni ham chiroyli qilib baxsanglar shu senajda. Xudo xohlasa chiroyli mol bo'lardi. Novvoslarga, qo'chqorlarga shuni tavsiya qilaman shaxsan men. Yemli ekan, chunki bug'doy pishishga kelganda o'riladi. Chiroyli bo'lar ekan keyin. Kak yemda bu, haqiqiy yem. Baqilayotgan novvoslarga, baqilayotgan hunajinlarga, qo'chqorlarga, sog'liqlarga, hammasiga xullas baqilmayotganiga ham bersa bo'laveradi. Endi baqilayotganiga yemni o'rnida ketaveradi. Mana o'zimizni bo'g'oz mollar bular. Bo'g'oz mollarga berilyapti mana. Sal tuqqandan keyin qiynalmaydi.